assalomu alaykum siz amerika ovozining Washington choyxonasi ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz dasturimizning bugungi sonini nyu yorkdan men Solih yahyoyev olib boraman ko'rsatuvimizning bugungi mehmoni uzoq yillardan beri amerika qo'shma shtatlarida istiqomat qilib kelayotgan vatandosh pedagog va lingvist nyu yorkdagi o'zbekistonliklar jamiyatining faoli sanjar babajanov assalomu alaykum dasturimizga xush kelibsiz assalomu alaykum. Salamu alaykum. suhbatimiz mavzusi esa qo'shma shtatlardagi o'zbekistonliklar jamiyatida jinoyatchilik sabab va oqibatlar xabaringiz bor 16 may kuni uh, Brooklyndagi navro'z supermarketi oldida uh, ikki shaxs orasida kelib chiqqan mojaro oqibatida bir kishi pichoqlandi jabr ko'rgan ham pichoq ko'targan ham o'zbek vatandoshlardan aytingchi uh, bugungi kunda o'sha uh, mudhish voqea haqida qanday tafsilotlarga egamiz bugungi qadar hali uncha aniq uh, ma'lumot berilgani yo'q uh, rasmiy uh, organlar tomonidan uh, va albattaki o'sha uh, ikkita odamni orasida nima bo'lganligi to'g'risida uh, har xil manbalar manbalardan har xil ma'lumot kelyapti lekin uh, man uh, o'ylashim bo'yicha biz shu uh, politsiya tergovni natijalarini kutishimiz kerak yakuniy ma'lumot berishdan oldin mojaro ishtirokchilari kimlar ularning shaxslari aniqmi ha ularni shaxslari aniqlangan edi va ikkalasi ham o'sha navru'z supermarketni ishchilari bo'lgan ekan va jabrlanuvchi va shu qotillik tufayli jonni yo'qotgan odamni ismi giyosof edi va afsuski <Ah, shu narsani sodir qilgan odam saidalo abdu malikov degan odam ekan va u hozir qamoqda va aktiv tergov davom etmoqda hozir dastlabki tergov natijalariga qarab va guvohlarni guvohligini olgandan keyin politsiya tomonidan qotillik modda bo'yicha Uh, jinoyat ishi ochilgan ach va hozircha uh, biz bilishimiz bo'yicha qasddan odam o'ldirish uh, yo'q edi sizningcha bugungi kunda o'zbekistonlik immigrantlar orasida qaysi turdagi jinoyatlar va qoidabuzarliklar ko'p uchraydi nimaga uh, ko'pincha hozir o'zbekistonliklar uh, oilaviy uh, zo'ravonlik mast holatda uh, avtovositalarni boshqarish va agar federal tizimni qarasak chegaradan noqonuniy ravishda o'tish va firibgarlik jinoyatlarga ko'proq aralashishadi va ulardan eng birinchisi albattaki oilaviy zo'ravonlik chunki baribir urf odatlar va o'zbekistonda qonun qoidalar boshqa bo'lgan tufayli bu yerda vatandoshlarimiz baribir oilada o'zini tutishlari boshqacha va shuning uchun shu oilaviy zo'ravonlik ishlari ko'pincha ochiladi va bu albattaki emas shu oila a'zolari politsiyaga xabar berganligi lekin qo'shnilar ham chunki qo'shni uchun bunaqa munosabat bu oddiy holatdagi munosabat emas shuning uchun ular politsiyaga ko'pincha xabar berishadi agar urush janjalni eshitsa yana bitta turli jinoyat bor afsuski vatandoshlarimiz mast holatda rulga o'tirganlik bular ham juda ko'pdan ko'p uchraydi shu sud tizimida va lekin undan oldingi qaraganda shu avto vositalar bilan bog'langan jinoyatlar ancha kamaygan chunki man esimda bor shu o'n o'n besh yil oldin juda ko'pincha ko'p vatandoshlarimiz shu politsiya to'xtatganda o'zini qanaqa tutishni bilmaganligi tufayli shu qamoqqa tushgandi va masalan mashinadan chiqib politsiyachi bilan so'rashib yoki qanaqadir pul taklif etganligi uchun lekin hozirgi paytda vatandoshlarimiz ancha ko'p ma'lumotga ega ayniqsa biz shu o'zimizni organizatsiya tomonidan yordam ko'rsatishga harakat qilamiz so'nggi 10 yil davomida o'zbekistonlik immigrantlar orasida kuzatiladigan jinoyatlar manzarasi qanchalik o'zgargan jinoyat turlari ham o'zgarganmi ha albattaki hozir <usur> shunaqa o'zgarishlar bor va tendensiya shu oddiy jinoyatlardan bir bir yuqori daraja jinoyatlarga o'tmoqda Uh, shu so, masalan uh, birinchi kelgan o'zbekistonliklar uh, uh, tilni bilmagan tufayli qonun qoidalarini bilmagan tufayli shu oddiy jinoyatlarni uh, ko'pincha bilmagan holda sodir etishgan edi hozirga qaraganda ular uh, baribir qo'shma uh, shtatlarni tizimini bilib olgandan keyin uh, white color uh, crime deyiladi bu yerda bir uh, o'zini shu so, aqlini uh, ishlatib uh, juda uh, uh, masalan qasddan bilib turib sodir qiladigan jinoyatlar ayniqsa fibirgarlik jinoyatlari va shunga o'xshagan hujjatlar bilan qalbaki hujjatlarni qalbaki yasash va shunga o'xshagan jinoyatlar afsus qanday jinoyatlar qo'shma shtatlar bo'ylab yashaydigan o'zbek immigratsiyasiga xos sabablarni nimalarda ko'ryapsiz masalan nyu york shtatida man aytganim bo'yicha oilaviy zo'ravonlik hozir boshqa shtatlar bilan ham ishlashni boshladim chunki man o'ylashim bo'yicha o'zbekistonliklar boshqa shtatlarda ko'paygandan keyin shu tarjimonni xizmatlarini talablari ham oshgan shuning uchun hozir pensilvaniya a, Connecticut a, va g'ayo shtatlar bilan ishni boshlaganman va ularda ham shu hujjatlarga tegishli yoki oilaviy zo'ravonlikka tegishli ishlar birinchi o'rinda amerika jamiyatida immigrantlar va yerlik aholi tomonidan sodir etiladigan jinoyatlarga shtat va federal hokimiyat organlari qay darajada ahamiyat berishadi hokimiyatning bu e'tibori jinoyatni sodir etganlar va amerika jamiyati taqdiriga qanday ta'sir qiladi amerika qo'shma shtatlari e, demokratik davlat shuning e, uchun shu e, jinoyat jinoyat e, sodir qilgan o'zbekistonliklar el qator e, e, qarab chiqariladi va boshqa ya'ni bu yerda tug'ilgan odamlardan hech farq qilinmaydi jinoyat e, tizimini qarasak e, lekin oqibatlari e, har xil bo'lishlari mumkin agar qo'shma shtatlarni fuqarosi bo'lmasa odam va uni sodir qilgan jinoyati og'ir o'ta og'ir bo'lsa jinoyatni jazosini tortgandan keyin immigratsion jarayonlar boshlanadi va bu degani deportatsiya yoki qo'shma shtatlardan majburiy chiqarilish deb hisoblanadi boshqa odamlar uchun ya'ni unchalik jiddiy jinoyatlar sodir qilmagan bo'lsa yoki shtat tizimida jinoyat sodir qilgan bo'lsa o'shanda deportatsiya ochilishi shart emas lekin ehtimoli bor va keyinchalik grien kartani yangilatish payt kelganda ularga grien kartani yangilatmasdan to'xtatishi mumkinligi ham bor xavfi bor jinoyat ishga aralashgan odamni millati va qaysi joydan kelganligi umuman aloqasi yo'q hamma bu yerda jinoyat sodir qilgan odamlar bir xil ko'riladi va ularga tegishli jarayon bir xil bo'ladi shtat bilan yana federal darajasini miyosia darajasini solishtirsak federal sudlarga faqat juda uh, o'ta og'ir jinoyatlar tushishi mumkin u yerda juda ko'p uh, pul miqdori aralashgan bo'lsa yoki o'sha jinoyat uh, paytida qanaqadir uh, federal uh, idoralar aralashgan bo'lsa masalan shu uh, soxta uh, hujjatlarni yasash jinoyatlari ko'pincha ular federal darajasiga chiqariladi chunki shu jinoyat uh, tufayli pochta qo'shma shtatlarini pochtasi ishlatiladi va pochta bu federal agentstva deb hisoblanadi o'zbekistonlik immigrantlarning sodir etayotgan jinoyatlari amerika jamiyatning ularga bo'lgan munosabatini o'zgartiryaptimi mahalliy hokimiyat munosabati qanaqa rasmiy ravishda uh, mahalliy hokim, uh, hokimiyatlarni o'zbekistonlikka uh, uh, tegishli munosabat o'zgarmaydi chunki bu uh, yerda demokratik uh, davlat deb uh, hisoblanadi lekin shu uh, mahalliy amerikanslar tomonidan albattaki uh, munosabat o'zgaradi agar esingizda bo'lsa ikki ming o'n yettinchi yilda terroristik uh, uh, jinoyat sodir bo'lgandan keyin manhattenda o'zimizni uh, shu vatandoshimiz uh, bir dahshat uh, uh, soyipov to'g'ri uh, dahshat bir uh, jinoyat sodir qilgandan keyin uh, bitta amerikan odam uh, uh, katta harflar bilan o'zbeklar uyga ketinglar deb uh, yozgan va o'sha odamga qarshi jinoyat ish ochilgan edi va bu juda katta rezonansga ega bo'lgan edi boshqa tomonlardan shu baribir -bar, o'zbekistonliklarga boshqacha qarashadi va o'zbek desa yoki musulmon desa san terroristsan deb gaplar ko'paygan edi lekin hozir mana yana xudoga shukur shunaqa narsalar kamayib kelyapti lekin um, masalan shu xonadonni ijaraga topshirishda agar odam o'zbekistondan bo'lsa unga 2 baravar shu tekshirish choralari ko'riladi va bu ham yaxshi narsa emas deb o'ylayman o'zbekistonliklarni jamiyati bilan mahalliy hokimiyatlari ayniqsa Brooklyn rayonida ancha yaxshi bo'ldi va mahalliy hokimiyatlar o'zbekiston jamiyatlariga ko'proq e'tibor ko'rsatishni boshlashdi va biz shu jamiyatimiz ayniqsa hokimiyat bilan juda yaqin kontaktda hozir va ular haqiqatdan o'zbekistonliklar ayniqsa bruklinda ko'paygan tufayli bizni jamiyatimizni ko'proq tanishga ega bo'lishdi va uh, biz shu holatlarda hozir uh, munosabatimiz uh, yaqinroq bo'lib ular bizani muammolarimizni urf odatlarimizni o'rganishga harakat qilishyapti va uh, man o'ylashim bo'yicha bu yaxshi tomonga olib ketmoqda jinoyatchilikni oldini olish va ularning sonini kamaytirish uchun nimalar qilingan va qilinishi kerak hozirgi kelgan o'zbekistonliklarga ochiq bo'lgan ma'lumot ancha ko'p chunki biz kelgan paytimizda unaqa narsa yo'q edi o'zimiz hammasini o'rganib qidirib yurgan edik hozir xizmatlar ya'ni shu tarjimonlik xizmatlar yoki legal xizmatlar ancha ko'paygan eng birinchi navbatda shu hujjatlarga tegishli ma'lumot axborot beriladi Uh, masalan o'zbekistonliklar uh, kelgandan keyin bilasiz uh, bir nechta shu hujjatga tegishli jarayonlar boshlanadi o'shani qanaqa qilib to'g'ri olib borishni to'g'risida biz uh, axborot beramiz uh, va shu uh, axborotga uh, qarab uh, vatandoshlarimiz uh, boshqa shu oddiy oldin qiladigan uh, xatolarni qilishmaydi va uh, undan tashqari uh, hozir shu uh, hokimiyatlardan tomonidan o'zbekistonliklar uh, uchun shu o'zbekistonni odamlari uh, uh, miqdori qo'shma uh, shtatlarda ayniqsa brukli nyu yorkda oshgani tufayli tarjimonlik xizmatlari uh, kengayib hozir uh, tavsiya et etilmoqda va uh, haqiqatdan juda uh, ko'p idoralarda o'zbek tilida xizmatlar uh, ko'rsatilishni boshlagan uh, albattaki bu uh, uh, rus tilidagi xizmatlarga uh, o'xshamaydi ok hali hamma hujjatlar o'zbek tiliga uh, tarjima qilingani yo'q lekin uh, tarjimonlar uh, bor man ishonchim bo'yicha uh, yana ozgina vaqt o'tgandan keyin shu jinoyatlar ham kamayadi chunki bu yerga kelgan o'zbekistonliklar qonun qoidalarini o'rganib boshqa bunaqa jinoyatlarni sodir etishmaydi va bu bitta qiziq narsa bor shu oilaviy zo'ravonlikni sodir qilgan odamlar ya'ni bu ko'pincha shu erkaklar uydan majburiy chiqariladi shu jinoyat ish davomida va ularni uyga qaytib kelish shartlaridan biri borib kurslardan o'tish bu ota onalik kursi jahl nazorat kursi va oilaviy shu bir biriga qanaqa hurmat ko'rsatish kursi o'shalarni qoniqarli topshirgan odamlar shu sud jarayonini oxirida uyga qaytib kelishga ruxsat olishadi sizningcha 16 may kuni ro'y bergan o'sha mashhum hodisadan amerika qo'shma shtatlaridagi o'zbekistonliklar jamiyati qanday saboqlar chiqardi va qanday xulosalar chiqarishi zarur chiqargan saboq bu sabr toqat odamlar o'zlarini bosib turib agar tushunmovchilik bo'lsa ham qanaqadir muammo tug'ilgan bo'lsa ham o'zini bosib to'g'ri yo'l bilan hal qilishni harakat qilish kerak va kelajakda albattaki man o'ylashim bo'yicha shu jamiyatimiz shu yangi o'zbekistonliklar kelganida shu narsani ham keng ravishda tushuntirish ishlarini olib borishni harakat qilamiz aytingchi o'zbekistonliklar uh, jamiyatida uh, kuzatilayotgan jinoyatlarni butun amerika jamiyatida uh, sodir etilayotgan jinoyatlar bilan solishtirganda uh, uh, qanday uh, manzara kelib chiqyapti o'zbekistonliklar qo'shma shtatlarni miqyosida qarab chiqsak baribir ancha kam jinoyatlar sodir qilishadi chunki bizani xalqimiz baribir qonunga bo'ysunadi va qonun qoidalariga rioya qilishga harakat qiladi shu agar bilsa shuning uchun bitta vazifamiz o'sha ma'lumotni ularga yetkazish Uh, lekin shu mahalliy tizimida tekshirsak oilaviy zo'ravonlik boshqa jamiyat guruhlariga qaraganda ozgina balandroq deb o'ylayman lekin bu narsa ham o'zgaradi yaqin orada chunki yangi davlatga tushgan odamlar shu narsani o'rgangandan keyin o'zini boshqacha tutishini deb uh, o'ylayman va shu manzarani qarab chiqsak juda bitta katta farq qilinadi boshqa jamiyat guruhlariga qarasak o'zbekistonliklar baribir jinoyatni jinoyatlarni sodir qilmaslikka harakat qilishadi bu xalqimiz mehnatka mehnatkash xalq va bu yerga kelgandan keyin qonun qoidalarini yo'llarini o'rgangandan keyin bir qonuniy biznes va ishlarni yuritishga harakat qilishadi suhbatga rozi bo'lganingiz uchun katta rahmat qadrli teletomoshabinlar siz amerika ovozining Washington choyxonasi ko'rsatuvining navbatdagi soni bilan tanishdingiz uni men nyw yorkdan solih yahyoyev olib bordim yana efir orqali uchrashguncha xayr salomat bo'ling